Mana sariq pechakni bilasizlar, a? Bu zarpechak, повилика deyiladi rus tilida. Buni agar bir hovuchini deylik, a, mana sarig'ini ko'ryapsizlar, soyada quritib, yuzingizda yog' bo'lsa, anavi dog' bo'ladi-ku, dog'. Yuzingizda, badaningizda qora dog'lar paydo bo'ladi-ku. Ana shuni arpani qaynatib, oxirida buni damlasangiz, ya'ni arpa bir piyolani bir litrga bir 5-10 minut, 15 minut qaynatib, sal quyuqroq bo'ladi-ku, buni damlab yuborsangiz, o'shani ichiga olov, tushundingizmi? Yuzdagi dog'lar, qorindagi suv, oyoqdagi отёк lar, teri kasalliklari, ya'niki parazitlar chiqargan teri kasallik bo'ladi-ku, sariq safron va qora safron yo'qotadi, dog'larni yo'qotadi. Jigar sirrozga benihoya foyda, jigar sirrozga, ya'niki qorningizdagi suv yig'ilib qoladi-ku, водянка. Ana shularni chiqaradi, xudo xohlasa. Tushundingizmi? Yanada ko'proq ma'lumot kerak bo'lsa, keyin o'pkaga juda foyda, ya'niki astmaga juda foyda. Aytgancha, tovonlaringiz ham yoriladi-ku. Soch to'kilishiga ham, chunki agar qora safro sizni miyangizga chiqsa, ya'niki bosh terisiga chiqsa, sochingiz to'kiladi. Sochingizni o'sishiga ham benihoya foyda bu. Tushundingizmi? Teri kasalligiga. Aytgancha, qora safroni ko'pligidan ko'krak saratoni, hayz buzilishi, миома матки, ya'ni матка da miomalar yig'ilib qolsa, ko'krak saratoniga buni chekasiz ham sigaretga o'xshatib va ichasiz. Tushundingizmi? Давления ngizni normaga tushiradi. Bir dunyo kasalliklarga foyda. Tushundingizmi? Gaplashamiz. Xo'p dedingizmi?